Sizam bo'lyapti. Ovozingiz o'zi. Gapirmay turing podcast. Ruxsatingiz bormi meni ovozimni yozdirish? Ha, siz gapirmay turing. Ruxsatingiz bormi meni ovozimni yozdirish? Men, okay, siz 99-inch moddasi. Mayli, mayli. Mayli, men rozi. Murojaat yuzasidan chaqiribsiz. Men hozir o'zimni biladigan ishimni qilyapman, okay. Men hech narsa yomonlik ish qilayotganim yo'q. Kim chaqirsalar. Вообще. Oxirgi payt deyarli hamma san'atkorlar birin-ketin sudlanmoqda. Aziz vatandoshlar, Sanjay O'zbekistonda bir necha hit qo'shiqlar yaratgan, O'zbekistonda xizmat qilib yurgan qo'shiqchi sudlanmoqda. Bunga sabab Shohjahon Jo'rayev yoki Sherali Jo'rayev oilasi. Aziz vatandoshlar, video davomida hammasini o'zingizlar ko'rib bilib olasizlar. Bu video kengroq tarqalishi uchun hamma ko'rishligi uchun sizdan atiga bir dona like bosishingizni iltimos qilaman. Haha, oddiygina bir dona like. Kattakon rahmat, Xudo rozi bo'lsin. Videoni boshlaymiz. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiev va siz ayni onda Max Madiev kanaldasiz. Qisqa va lo'nda qilaman. Bu kanalga agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirda o'zingiz obuna bo'ling, afsuslanmaysiz. Aziz yurtdoshlar, demak, mavzuga o'tamiz. Mavzu Sanjay qamalmoqda. Sanjay kim? Sanjay esingizda bo'lsa, bir necha yil oldin Karvon qo'shig'ini remix qilib, cover qilib kuylagan. Undan keyin yana qaysidir bitta qo'shig'ini Sherali Jo'rayev kuylab chiqqan edi. Shuncha yil o'tib, hamma narsadan keyin pulga to'ymas deymizmi yoki bilmadim, prosta xolamaganmi Sherali Jo'rayevni sulolasi, ya'ni aytaylik sulolasi desam yolg'on bo'ladi. Shohjahon Jo'rayev asosiy rolda, sababi kichkina o'g'li Zohirshoh juda ham bir o'sha inson bizdan katta endi. Zohirshoh juda ham tarbiyali, o'sha ko'p intervyularini ko'raman. Ajoyib boshqacha insonlik uchun bu inson menimcha hech aralashgani yo'q. Lekin o'sha Shohjahon Jo'rayev bilasizlar, PR sevadigan san'atkor sudga berdi. Hozir bir video rolik bor. Undan keyin nima bo'lyapti, qanday, yana yangi xabarlardan sizlarda boxabar qilaman. Marhamat. Пусть все знают, кто такие. Всё. Sanjar aka, Sanjar aka. Да. Да. Меня вот Zafar зовут. Я намного младше. Так. Я тоже вот как вы находился в Российской Федерации. Так. Уважение, всё остальное мы это видим, так. В первую очередь, сизди берге бурнизди қонаш учун чақирмадим. Я тогда, когда я с вами разговаривал... Да-да-да, слушай, слушай. Я вас никаким образом не хотел обидеть. Нет, у меня к вам никаких претензий нет. Лично к вам и к вам. Окей, сизге ман претензиям его. Ман хоза, ман водам блен гепрежеп. Санжар Беке, смотрите. Да. Кереныш, мы возмар, а что берем, зарам урожай. Хорошо. Боже, оз берем. Оз хамана сан, оз берем. Хоза, хамана сан, оз берем. Хамана сан, оз берем. Просто смотрите, Акаджан, чтобы мы у вас, во-первых, времени отнимали ваши нервы. Ничего страшного. Никаким образом. Ничего страшного. Что бы ни делали, Аке. Ничего мы страшного. Мы должны как-то просто ясность в это дело внести. Олды, габио, ман сран иштым. Сиздеем, Zafar. Сиздеем иштым. Сиздеем иштым, Аке. Дышотбек. Сиз Умар Аке, тору мы? Умар Аке. Сиздеем, ман хоз берге чакыргелдарин сабабы, ман Карвон кошығы, так, Гүлбадам мы? Qaysi ikkinchisi? Yo'q, advokat. Karvon Gulbadan Atirgulim soch degan qo'shiqni avtorlik huquqlarini buzdingiz deb chaqirgansizlar. Hozir biz mana как intellektual mulk agentligi. O'sha advokat prava intellektual собственности degan agentlik bor Toshkentda, mana shu chaqirishdi. В общем, men Sherali Jo'rayevni qo'shiqlarini aytganim uchun bular meni hozir chaqirib, короче, bu qo'shiqlarni boshqa aytmang degan fikrga kelishimni nima qilyapti. Shuning uchun men hozir вот O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi intellektual mulk agentligi direktori. Siz ham ketyapsiz, o'g'il. Aka, kameraga siz qonunni buzib olyapsiz. Men qonunni sizdan olmayapman-ku. Sizdan olyapman. Ovozingiz o'zi. Gapirmay turing. Ruxsatingiz bormi meni ovozimni yozdirishga? Ha, siz gapirmay turing. Ruxsatingiz bormi meni ovozimni yozdirishga? Okay, siz 99-inch moddasi. Mayli, mayli. Mayli, men rozi. Murojaat yuzasidan chaqiribsiz. Men hozir o'zimni biladigan ishimni qilyapman, okay. Men hech narsa yomonlik ish qilayotganim yo'q. Kim chaqirsalar. В общем, bu narsa tezroq tarqalsin, hamma ko'rsin. Короче, Sherali Jo'rayev oilasidan menimcha qilingan ish bu. O'sha Zohirshoh i tak dali. Ular Usmon Azimga
Короче, айт Санжар қошинни айтман. Любой шоир бировни агар эски 100 йил олдин айтилган қошиқларни мен айтяпман, кечаги қошиқ эмас, кеча ёзган шеър бўлса экан, у нарса учун мен масалан судга берса ёбошласа, шунча йил интернетда ётган қошиқ, ҳеч ким эшитмаган, ҳеч ким айтмаган қошиқ, эшитган бўлиши мумкин ўша эски ёшдаги ўша ёш катта одамлар, лекин shu paytgacha masalan shu qo'shiqlar yotgan internetda. Mana shu narsani yangi qilib aytyapman. Men hozir mana shu agentlikka kelyapman. Menga bular aytyapti, "Sen haqqing yo'q bu qo'shiqlarni aytishga" deyapti. Birovning haqqi, birovning qo'shig'ini tegishing mumkin emas deyapti. Unda shu joyini nazoring, qonun asosini aytaylik. Bu qo'shiqlar ayting. Ayting. Qonunda muallif vafotidan keyin 50 yil davomida uni asarga tega olmaysiz. U vorislarga meros bo'lib qoladi. Xo'sh. Hali Sherali Jo'rayev, hali she'r muallifi va hayot. Uni vakili, uni vakili. Cover degan nima degan? Ariza bilan murojaat qilyapti. Yo'q, qarashi cover degan nima degan? Cover degan nima degan? Men qo'shiqni original qilib aytmayapman. Men uni yangi variantda, yangi yo'lda aytyapman. O'sha yangi yangi yo'lda aytish uchun rozilik so'radingizmi avtordan? Men Usmon asaringni o'zgartirib aytsam bo'ladi dedingiz. Shaxsan Usmon Azim bilan gaplashganman bu temada. Shaxsan o'zi bilan karvon masalasida gaplashganman. Bu birinchidan, ikkinchidan, любой qo'shiqda любой artist cover qilib aytyapti. Nimaga Jahongir Otajonov aytadi, Shohruxxon aytadi? Men aytsam, chunki bu Sherali Jo'rayevni qo'shig'ida. Qolganlarning ishi yo'q. Короче, болды, мен шу нәрсе үшін келдім. Иложи борча бу нәрсені тезрак тарқатыңдар и, короче, в общем, мен шу жерде бу қошиқни бошқа айтмайдиган бўлишим керак. Мен шу қошиқни розилик беряпман. Ҳаман олди деяпман. Карвон, гулбадан ва атиргулим атрини соч деган қошиқ бошқа мен томондан ижро этилмайди. Шу нәрсага мана шу одамлар мени мажбур қиляпти бугунги кунда. Haqiqatan ham butun dunyoda cover qilib ashula aytadi, lekin O'zbekistonda hech qachon bir-birini ko'ra olmaydi, bir-birini podyashga qila olmaydi. Mana shu narsa bor. 100% bu narsani javobini beraman. Любой joyda qanaqa sharoitda bo'lsa ham aytgan gapimga javob beraman. Butun dunyoda cover aytishga ruxsat bor, lekin O'zbekistonga kelganda biz faqat cho'p olamizni chuqalaymiz bir-birimizni orqamizni. Oyog'imizdan bolta uramiz. Hech qachon ko'karmaymiz shu uchun. Mayli, men hozir men bular menga tushuntirish xati yozib ber deyaptilar, qo'shiq aytmaysan deb. Men hozir tushuntirish xatini yozaman. Bundan keyin men aziz muxlislarim, mendan hech qachon Karvon qo'shig'ini, Gulbadan qo'shig'ini, hali chiqmagan, hali chiqmagan qo'shiq Atirgulim, Atirning soch degan qo'shiqni ham ular eshitib qolgan. Buni ham boshqa aytmaymiz. Так что o'zim qo'shiqlarim 18 ming olam, bittaga bitta, 1000 ta o'zim zo'r qo'shiqlarim bor. Bular Sherali Jo'rayev oilasi bilan birga, Usmon Azim oilasi bilan birga yostiqning tagiga qo'yib, qo'shiqlarni yotib, u dunyoga olib ketsin o'zlari bilan. Men roziman shu narsaga. Bo'pti, hammaga xayrli kun va yaxshi kayfiyat. Aka bo'ldimi? Bo'ldi, shu. Bo'ldi aka. Masalan, ham kelganim yo'q. Men shaxsan o'zimning fikrimni bildirdim. Hozir bu narsa internetda aylanadi. O'zbekistonda bir necha xabar tarqatuvchi saytlarda xabar berishiga ko'ra, Sanjay ustidan shikoyat hujjatlari sudga oshirildi. Uje tergovdan sudgacha chiqdi. Bu albatta sud ishi hal qiladi. Lekin 100% shu narsani aniq ayta olamanki, Sanjay ortiq Jo'rayev qo'shiqlaridan foydalan olmaydi. Xo'p, xabarlarga ko'ra Sanjay Atirgulim, Karvon, undan tashqari yana bir necha qo'shiqlarini remix qilib insonlarga taqdim qilgan va bu qo'shiqlar orqali O'zbekistonda non topadi, ya'ni qaysi ma'noda to'yma-to'y qo'shiq aytib yuradi. Bu narsani ko'rgan va ko'ra olmagan Shohjahon Jo'rayev bu narsaga chek qo'yishi maqsadida Sanjayni qo'shiqlarini aytmasligini yozib yuboradi va mana holatni o'zingizlar ko'rib turibsiz. Siz ham o'zingiz fikringizni kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. Aynan Shohjahonga yoki Sanjayga yoki umuman shu mavzuga kiruvchi san'atkorlarga. Sababi birinchi o'rinda videoda ko'rishadi va kommentda xalq qanday fikrda degan fikrga boradi. Har bitta inson va albatta sizlarning fikrlaringizni o'qib chiqadi. O'shaning uchun polni fikrlaringizni yozib qoldirishlarni tavsiya qilaman. Shaxsan meni fikrim aytadigan bo'lsam, sudga bergani bekor bo'pti. Nima bo'lsa ham
Sence onlara katta bangalap getiren sanatkar emas, yoki bir trenddeki sanatkar emas. Simboli uqoşyalar oje mani sekin sekin esdan chiqyapti. Birinchidan, ikkinchidan sanje shu bilan oila baqayapti, shu remixlar bilan. I bu Gulbadan Atirgul tamam. Biz bu qo'shiqlarni eshitsak faqatgina Sherali Jo'rayev esimizga keladi. Lekin bu degani Sherali Jo'rayevni o'zini shaxsiy qo'shig'i emas. Matn ham kimgadir tegishli, musiqa ham kimgadir tegishli. Buni sotib olib kuylagan xolos, bastalab kuylagan xolos Sherali Jo'rayev. Buni remix qilish nimaga, ya'ni insonlarda asabiga tegdi, hayronman. Bu remixdan keyin Sherali Jo'rayevning o'zini original qo'shiqlari ham yana ham eshitildi. Insonlar bundan bunga o'tib, ya'ni bu faqatgina insonga motivatsiya berdi. Sherali Jo'rayev bilaman, 7 yoshdan 70 yoshgacha biladigan inson, lekin hozir trendda emas. Baribir ham nima bo'lganda ham ochiq gapiraman, har birta qo'shig'i hit bo'lmayapti. O'shaning uchun bilmadim, bu qilgan ishi noto'g'ri deb o'ylayman. Chunki Sherali Jo'rayevni hamma yaxshi biladi. Juda ham bir yordamparvar, haqiqatdan xalqsevar san'atkor deb bilamiz. Chunki videolarini ham ko'p ko'rganmiz. O'shaning uchun albatta avvalambor hammaning o'zini fikri bor, hamma o'zini fikrini yozish huquqiga ega albatta. Yangi xabarlarga ko'ra, hozir sizlarga svejiy ma'lumotlar bor. O'sha ma'lumotlarni birgalikda eshitamiz va albatta fikrlaringizni yana bir bor kommentariyaga yozinglar. Bitta bo'lishi shart emas fikrlaringiz. Ko'p yozinglar. Mardu maydon deydi-yu, marhamat. Xonanda Sanjay O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayevning Gulbadan, Karvon va Atirgulim atringni soch nomli qo'shiqlarini muallifning ruxsatsiz ijro etgani uchun javobgarlikka tortilib, qonun oldida javob berishi mumkin. Ayni vaqtda ushbu masala bo'yicha hujjatlar sudga oshirilgan. Bu haqda Intellektual mulk agentligi xabar berdi. Qayd etilishicha, agentlikka Sanjay taxallusi bilan ijod qiluvchi xonanda Sanjar Jarberdiyev Gulbadan, Atirgulim atringni soch, Karvon nomli qo'shiq va she'rlarni mualliflarining roziligisiz asar yaxlitligini buzgan holda ijro etgani sababli O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi Intellektual mulk agentligiga ariza kelib tushgan. Ma'lum bo'lishicha, xonanda Sanjar Javberdiyev qo'shiq muallifi O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev hamda she'rlar muallifi O'zbekiston xalq shoiri Usmon Azimovdan hech qanday rozilik olmasdan va ular bilan shartnoma tuzmasdan qo'shiq aslini o'zgartirgan holda ijro etib kelgan. Bu esa O'zbekiston Respublikasi mualliflik va turdosh huquqlarini himoya qilish jamiyatining O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev va muallif Usmon Azimovning ishonchli vakili sifatida xonanda Sanjar Javberdiyev mualliflik huquqi va turdosh huquqlarining to'g'risidagi qonunni buzganligi uchun chora ko'rish yuzasidan ariza bilan murojaat qilishiga sabab bo'lgan. Ma'lumot o'rnida mualliflik huquqi va turdosh huquqlarining to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 18-moddasiga ko'ra asar qo'shiqining omma oldida ijro etish yoki undan boshqacha tarzda foydalanishda asarning o'ziga, nomiga va muallifning ismi sharifi ko'rsatilishiga biron bir o'zgartirish kiritishga faqat muallifning roziligi bilan yo'l qo'yiladi. Aziz yurtdoshlar, o'ylaymanki siz ham qaysidir ma'noda o'zingizga kerakli bilgini, ma'lumotni oldingiz degan umiddaman. Kelgusi videolar orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Sizlar bilan men Muhammad Jamadiyev bo'ldi. Rahmat.